Ayol kişi hijobda erining aka-ukasi, qaynona qaynotasi bilan bir dasturxonda ovqatlanishining hukmi qanday? Bismillah ve salatu ve selamu ala Rasulullah. Bat bizde urfumuzda bu narsa juda tarqalgan kelin. Qaysi ro'zg'orga kelin bo'lib tushsa, o'sha ro'zg'ordagi odamlarni hammasiga xuddi mahramday bitta uyda aralashib yashash majburiy bo'lib qoladi kelin uchun va bunga qayna qaynata katta bosh bo'lib turadiki, o'shalarni aralashtirishga. Begona emas, o'zingni yangang deydi bunga. Unga aytadi, begona emas, o'zingni qayning deydi. Bu begona emas, o'zimizni qo'shnimizni bolasi deydi. Hamma mahalla unga mahram bo'lib qoladi kelinga. Bu narsa shar'an noto'g'ri narsa. Kiyovda o'zini erini aka-ukalari nomahram bo'ladi. Ular bilan bitta dasturxonda o'tirganda ba'zan ya'ni qo'lda ochilib ketish holatlari bo'ladi. Ya'ni aralashish holatlari bo'lib qoladi. Shuning uchun albatta bu xuddiki begona ko'chadagi odam bitta dasturxonda o'tirib ovqat yesa nima-yu, bu nima? Bir xil narsa. O'shani hisobini olib turib, shunga qarab rioya qilinadi. Shunda bir ota-onalarga, yoshi katta kishilarga bizda tavsiyamiz shuki, biz modomiki musulmon bo'lganimizdan keyin, islomda da'vo qilganimizdan keyin Allohni rozi qilayotgan yo'lni istashimiz kerak bo'ladi. Biz urf-odatimizni shariatdan ustun qo'ymaylik. Bu hammamizga bo'lgan katta tanbih bu. Urf-odatni shariatdan ustun qo'ymaylik. Mayli o'rganib qolgan bo'laylik, mayli o'sha narsa bizga urfga aylanib bo'lgan bo'lsin, lekin Alloh biz uchun Allohning shariati birinchi o'rinda turish kerak bo'ladi. Urf-odat shariatga zid kelmagan joyda mo'tabar. Hatto hakam, urf-odat hatto mo'tabar ham hakam bizni o'rtamizda yechib beruvchi narsa bu. Al-ada muhakkamatun degan katta qoida bor. Bu qachonki shariatga zid kelmagan holatda. Mahram nomahramchilikda shariatga zid kelsa, bu urf-odat olinmaydi. Ba'zi bir joylarda urf-odatida qo'shni o'zini qo'shnisinikiga chaqirmasdan, ruxsat so'ramasdan kirib keladi. Agar chaqirsa, xafa bo'ladi, sen dedi begonaga o'xshab eshikdan chaqirib o'tiribsan, qo'shnimsan u kirib kelavermaysanmi deb xafa ham bo'lib qoladi bu. U to'ppa to'g'ri kirib kelsa, uni xotini, qizlari har xil holatda, ochiq-sochiq holatda bo'ladi. Ha desa, qo'shni begona emas deydi. Bunaqangi narsa shariatga zid, bu urf e'tiborga olinmaydi. Bu urfga amal qilinmaydi. Biz birinchi o'rinda urfni emas, birinchi o'rinda nimani shariatda hukmini ustun qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ana o'shanda Alloh taolo bizdan rozi bo'ladi. Allohning shariatiga itoat qilish, Allohga ibodat qilish mana shu bilan bo'ladi. Biz qachon o'zimizga ro'yimizga to'g'ri kelib qolsa shariatga amal qilib, ro'yimizga to'g'ri kelmaganda urfga amal qilib ketaversak, bu ibodat bo'lmaydi bu. O'zimizni havoi nafsimizga ibodat qilish bo'ladi bu. Qachon to'g'ri kelsa qilsak-da, to'g'ri kelmasak tashab ketaversak. Haqiqiy ibodat qachon ko'rinadi? Bizga yoqadimi, yoqmaydimi, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, Allohning hukmi deb shuni qilsak, ana o'shanda Alloh bizdan rozi bo'ladi. Allohu a'lam. يا بلسما يطوي جروحي